O'rtoqlar, soch zichligi zo'r, ranglari ayniqsa. O'rtoqlar, bu tabiiy soch emas, o'zanlik emas, bu protez soch. Andijondan kelgan kuyovimiz, hop, 94-yilda. Xo'p, sochlari bu protez, protezligini hozir man sizlarga isbotlab beraman. Mana joyda ko'rgan bo'lsanglar, сетка turibdi mana tagida. Bemalol man sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Mana сетка. Mana. Mana shu сетка bo'ladi. Xo'p, tepa qismlaridan yaqindan kelib qarasang ham mana bilinmaydi. Ayniqsa mana orqa qismlaridan вообще это biriga bir o'rnagan. Biriga bir, biriga bir. Bilinmasligi 200% garantiya beramiz. Qachonki kimdir спорный vaziyat ketsa, mana bunaqa o'tsa, mana joyda mana сетка turadi. Hatto qo'shilishlar четкий. Bemalol telefon qilishinglar mumkin. Pastda raqamni qoldiramiz. Mana shu raqamga telefon qilib bog'laninglar, sochni qo'ydiringlar tezroq.